Ух, bunu çıkışına qarır. Hurmadı o buna şey. Vay dad, bu sütük. Tökəmədi gən sigarək anı buna. Mana mı olacaqsın? Bolayım uzun. Assalomu alaykum barcha barchaga hurmatli Jasurus kanal obunachilari, YouTube chorva ish qog'ozlari, akalarim, opalari. Bugun sizlar uchun bomba videorolik bo'ladi. Ko'rmasdan like bosinglar, zo'rdan-zo'r videolar chiqishni boshlaydi. Hozirgi manzilimiz Farg'ona viloyati, Yozyovon tumani, Qorajaba shaharchasi, Doston akamizning xonadonlaridan sotiladigan 10 ga yaqin enaborasiklar bor, tayyor tuqqanlar bor. Bir qator yurishlar, turishlar bilan ko'rsataman. Ferma bor, xo'jalik bor, ro'zg'or bor. Oloqora so'raganingiz oloqolarni gullardan, xillardan bor. Telefon qilib olsa, kelishib qolsa, dastavka narxi berib yuboradi. Gaplarimda, so'zlarimda xato bo'lsa, uzr, yo'qsa manzur kelsa kerak. Birdan shunga like to bosinglar, like bos, tekin bepul, sizdan pul megabayt. Olmaydi, bizga ham bermaydi. Shunchaki mana shu videoni ko'proq insonlar ko'rishi uchun xolos. O'zi ham ola, bolasi ham ola, chiroyli sigirlardan seroq, xudo xolasa. Bular tugadi, yana bor. Telefon qilib olasizlar. Kanalda yangilar, bizni endi kuzatib turgan akalarim, opalarim. Ekran shu past tarafda, shu pastda Jasur Jozining yonida podpisasi yoki o'zbekchasiga obuna degan yozuv bor. O'shani bosib qo'ysiz, shunda biz kirib borayotgan videolar sizlarga SMS tarzida borib turadi. Muntazam ko'rib borishingiz mumkin. Sutni yoradigan sigirlar bugun Doston aka bo'ladi. Assalomu alaykum Doston aka. Assalomu alaykum Jasur bey. Sizni charchamay. Jasur bey, avvalambor obunachilarimizga hammasiga salom. Mana qo'ldan kelgancha sinov zamonlarida olib keldik Jasur bey. Like'ni bosishaversin. Biz yengil sinovda dirs dirs sotamiz biz. Baraka toping. Zamonlarda udarlari keldi. Bugungi sifat zo'r ekan, chiroyli. Sifat demoqlar. Bollari ham ajoyib. Bozordan topishmaydi bunaqa mollar Jasurbek. Sizda bo'ladi. Sizda bo'ladi. Gap yo'q. Shved desa, shved. Qora deydimi, qora deydimi, hamma xilidan bor. Xilidan bor, gulidan bor. Gap yo'q. Agar like'ni bosinglar, biz boshladik-a. Qaysidan boshlaymiz aka? Mana shu kichkinalardan boshlaymiz. Oladan, pul yangilardan boshlaymi? Yangilardan Jasurbek. Gap yo'q. Ena bola. Aha, birinchi tug'ishga. Kelajagi oldinda hali. Kelajagi oldinda. Yurishlari bilan. Bolasi ham panda-ku bolasi ham. Buni qarang. Panda. Zo'r. Yaxshimi? Chiroyli mol ekan. Shoxi, kallasi, bo'yningichga sifatli mol ekan. Mana uni qarang, mana uni, mana uni, mana uni qarang. Muzeyga qo'yadigandan-ku, akalar. Mana bu hollarga juda mosda. Ha, zo'r. Birinchi tug'ishga bola bu qancha? Bolasi novoschcha. Novoschcha. Bu narx qanchaga tushdi? 1 haftalik bo'ldi. Hop, qancha sut beryapti hozirda? 10 litr sut beryapti. Aha. 8 litrga sinashga olishaversan. 8 litrga zo'r. Bo'ylari qolsa yana beraveradi. Bo'yi 1.25 1.30 atrofida plus minus. 1.22 bo'yi. 1.22 mi? Ana masa. Hadi kamiga beraveramiz. Kamiga beraveramiz. Oq yelin, akalar mana orqa olini ko'rsatamiz. Doston aka sigirimiz ko'p, bugun ko'p cho'zmaymiz. Dangal-dangal tirs-tirs. Qani? Tirs-tirs sotamiz. 18 million kam bor Jasur. Kami ko'pmi? Vabshe ko'p kami. Bitta videoda kelishtiring. So'ramaydigani bo'lsa. So'ramaydigan. Zo'r qiling. Hammasini shunaqa kelishtirib aytdi. Qani, qani, qani. 17 million kam bor, vodiy bo'ylab dastavkasini qilib beramiz Jasur. Bolasi buqa 17 kami bor. 17 million kami bor. Birinchi bolasi. Ey, yuvoshligi vabshe. Qani? Xijolat buni qarang. Yerini yumshaligini. Bo'ldi, bo'ldi, aka, ol qo'y. Bo'ldi, zo'r. Gap yo'q. Ana. Akalar, 17 million kamir, avvalo aytilgan narx muhim emas. 15 million puling bormi? Telefon qilavering. Kelishtirib beraveradi, nima deydi? Kelishamiz. Ali so'raganda ayb yo'q, to'g'rimi? Ha, savdo bozorda savdolashib. Bu ham onlayn bozorda, aka, buncha ko'p sigiradigan onlayn bozor. Kelgan odam sigir qatmaydi. A shunaqa. Ey, yana bor, yana shuncha sigir bor, Jasurbek. Bo'ldi. Baylodik. 17 million kami bor, kamini o'zingiz savdolashib olaverasizlar. Akalarim, navbatdagisi. Buni ham bo'ladi chiroyli ekan. Bugun sifatli sigirlar ko'p, seroq, xudo xolasa. Bu ham birinchi tug'ishi. Birinchi tug'ish. Buni karobkasi baquvvat ekan. Yelkador, bo'yindor. Mana, sut hormonlardan. Birinchi tug'ish. Butun boshiga keladigan oldinda. Xudo xolasa 10 yil sigir. Ha, olmasa shuni boquveradi. Bo'ldi, bo'ldi. Ana, qani bitta. Mana, voy, bu buni turishini qaranglar. Bo'ldi, to'xtating, to'xtating. Bitta azaga. Kalasi shoxini ko'rsatay. Aka, bundan oldingini kuragini so'rama opa. Nechtadan kuraklar bular? Birinchi kuchga. 2 donadan. 2. Uyam 2 deydi, bo'ldi, zo'r. 2 kuragidan so'rasa nima qilib beraveramiz? Bitta qarobkani qarang, zo'r. Xo'p, buni bo'yi balandroq ekan. Ha, bo'yi balandroq. 1.30 chiqsa kerak, Jasur. Yo'q, aka, 1.35 bo'lmaganda. 1.30 ham baland. Ulchaganimiz yo'q. Ha. Bu 1.30 ham. Kichini ko'rsataylik, ha? Bitta ko'rsatgan. Kuraklar, hali so'z isboti bilan, ha? Ana baquvvat mol. Mana Jasur. 2 dona bo'ldi hisob aka, qiynamaylik. 2 dona kuragi. Hammasini ko'rdik, aytaveramiz u asha aytganini ko'ra olishaveradi Jasur. Bo'ldi, bo'ldi. Doston aka,
Nech litr sutga beramiz? Bo'ldi, bo'ldi. 12 litr sutga beramiz, Jasurbek. 12 litr sutga. O'sha bunaqa 18 ta, 20 ta, 15 ta borini o'zimiz soqqanini aytyapti. Bu bola nima? Bolasi buqacha. Buqacha. Bola buqacha. Ovozcha buni qarang. To'ndan qarang, zo'r. Nech biror oylik bo'lib qolmaymi bo'lgani yo'qmi? 22 kunlik bo'ldi. 22 kunlik zo'r. Nech bo'ldingiz Oson aka? Molingiz zo'r, sifati zo'r. Xudo xolasa ma'qul kelganiga tirs ketadi. Endi Jasurbek bozorda olsa 25 million kam bor deymiz. Ha, endi bozorda. Bu ham bozor, endi sizning bozoringizda bunaqa bo'lmasa. Bozorimiz arzonmiz. Qani qani qani. 22,5 million kam. Yo'q, kelishini aka, bitta kelishini. Endi kelishtiraymi? Ha, bitta zo'r qilib kelishtiring. So'ramaydigan kelishtiring. Bo'lmasa so'rayman aka. Avvalo xalq tarafdanmiz. Ro'lman olib yuribsiz. Biz ancha dam oldik, endi yana mana boshladik ishni. Xudo xolasa mol tunday keladi Jasurbek. Doston aka, bitta so'rayman. Jasurbek, 19 million atrofida telefon qilsa nima deysiz? Jasurbek, 25 million sotishyapti shunaqa molni. Biz yengillatyapmiz, ja, unaqa qimmat aytmayapman Jasurbek. Bitta kelishtiringiz. 20 million kam bor deb siz tushiraversangiz bo'laveradi. Aha. Ja, unaqa emas, misol yopishtirib aytyapman, maqsad sotish. Molni ham qarang. Qani bitta aytingchi bo'lsa? Buni ham bermayapti mashinalarda 19 millionga. Endi sizda bersin. Bermayapti mashina. Sizda bersin aka, shu. To'g'ri. Hozir bu bu mollarni ichida ko'p bir 7 tasi o'zimiz tug'dirgan mollar, mana shu mollar. Mag'ar. Ko'pini o'zimiz tug'dirganmiz. Doston aka qarangda. Choy, to'roy boqdik. Mashina olib ketdi, qarang. Qo'qonga ketdi deylik, olishi. Orqasida qarindoshlari hammasi kelib turib, baraka topdim. 10 ta molli talasini orqasidan. Xolasa Jasurbek. Bitta narx ayting, qani? Bitta narx mana shunaqa ber. Qani? Yengilmi? Ha. Bitta 500 ming tushib beraman. Ha, aka bitta katta molni 500 ming. Kelishtiring. Qo'lni bering. Qani? Bitta zo'r qilib kelishtiringchi. Ha. Kelishtir. 21 million kam bor ana. Bo'ladi. Kami ko'pmi? Kami ko'p. Telefon qilib so'rasanmi? Qilsan kelishamiz. Bor, baraka. 21 million, 21 million kami bor, savdosi bor, atilgan narx muhim emas. So'rayverasizlar. Molni ham qarang, gul mol. Sifat zo'r ekan. Gap yo'q. Hurmatli obunachilar, navbatda yana aloqaro so'raganlarga. Voy, dod deydiganda mana badanni qarang, badanni yaltilasha qaranglar mana. Hurmatli akalar. Yurishlari bilan. To'r son deganidan-a? Yerga yaqin suti ko'p. Ana. Ena bola so'raganlarga. Bugun chiroyli mollar, sevroq xudo xolasa. Tanlab turib yoqqan olaverasizlar. Buni bolasi g'unajin Jasurbek. Bolasi g'unajincha ola. Nech kunlik bo'ldi bu? Ketdi. 15 kunlik. 15 kunlik bola g'unajincha. Bo'ldi. Azbekka aytalarding mana. Ana, jonni to'g'ri, emgan bu. Zo'r sifatli mol ekan. Bu bitta to'xtating mana. Orqa oli. Bir xil deganlarga. Etini ko'ryapsizmi Jasurbek? Ha, eti balan ekan. Yelkador ekan mana. Osonmas-osonmas. Baraka toping. Har xil shunaqa chiroyli sigirlar yetkazyapsizlar. Ana, sutanlari ham zo'r sog'alishga do'miyagan. Hop, bo'ylari 1.25-1.30 atrofida akalar. Chiroyli mol, endi sifati o'zi videoda ko'rinyapti. Hisobini olaveringlar. Yaxshi zo'r mol ekan. Endi puli ham shunga yarasha yaxshi bo'ladi, lekin sizda arzon chiqadi. Yengil Jasurbek. Vafi arzonmi? 19,5 kam bor. 20 demoqchi edim, 20. Da, bitta kelishtiring. 19,5 emas, bitta. Kelishtiring. Qani, qani? Hammasini kelishtirib aytay. Zo'r. Qani, undan ham kelishtiraymiz. 18 million desa zo'r bo'ladi. Yo'q, undan bo'lmaydi, hisob. Bo'lmaydimi? Yo'q. 18 ustiga yursa-chi? Kelishamiz. Kelishladimi? 18,5 kam bor. Kami bor. Hop, ichida dastavkasi bilan-a? Dastavkasi bilan. Vodiy bo'ylab tushib qilib beramiz. 18,5 kam bor, savdosi bor-a? Savdosi bor. Bo'ldi. Ikkinchi bolasi bu. Ikkinchi bolasiga zo'r. Tushi 8-inchisini yorigan. Tushi qancha buni? Tushi 12 litrga beraylik buni. 12 litrga zo'r. Bo'l. 12 litrga. Nargilar nechta edi u oq? Olalar hozirgilar. Olalarni aytib o'tdik-ku. Aytdik-ku. Uni ham bittasi 8 litr, bittasi 12 litr. 8-12. Sredni bir xil ekan-a. Hali men aytganim, hali 3 tani bitta olaman degan, 2 tani bitta olaman deganga zo'r tushar ekan. Vaqshi mollar sog'lom, unaqa kasal pasal, unaqa kasallik bizga kelgan yo'q hali. Bu mollar shetda hammasi uyda turgan mollar Jasurbek. Sinalgan. Sinalgan, bexijolat aytyapman-ku, bo'g'oz to'ldirilgan mollar. Mana bo'g'ozlar bor, yaqinlashib qolgan, xudo xolasa. Bo'ldi. Olib kirdik. Hurmatli obunachilar, navbatdagisi buni qarang. Oh, turishiga qarang. Otga o'xshaydi-yu buni. Otga o'xshaydi. Birinchi tug'ishi Jasurbek. Birinchi tug'ishi. Bugun yosh mollar ekanda ko'pi. Yosh. Mana, birinchi tug'ishi. Bo'ldi, bo'ldi. Yosh mollar. Aka qaytaraverdik. Mana, bolam qachon? Bola g'unajinchami bu qachon? G'unajincha bo'ldi. Yetaladi. Yurishini qaranglar, jonlar. Ana akalar. Ana akalar. Buna qaranglar. Mana tushamlarni ko'raverasizlar.
Yaxshi, zo'r. Chiroyli mol ekan bu ham. Baquvat ekan-a, birinchi tug'ishga. Zo'r. Shikkurak. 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 Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Qani? Jamosa aytib qo'shib qo'yavering aka. Hali ana turdi endi, ana. Nechta sutga beramiz buni? 10 litrga beramiz buni. Birinchi tug'ishi. 10 litrga. Zo'r. 10 litrga. Bo'ylari 1.35 plus. Bu bo'y aytgan sutlarni Jasurbek sinab olishaversin. Bir hafta garantiya. Agar men aytgan sutdan kam bersa, javob beraman. Avvalo aytdiki, kam bermaydi. Ammo yeb ichsin. Avvalo oxirida aka, o'shani aytinglar, avvalo oxirida. Telefon aka boqlash rasmini ham ko'rsatib o'tasiz aka. Boqsa beradi ular. Birinchi tug'ishga. Nech bo'laymiz? 10 ta sutga, birinchi tug'ishga. Oson aka. Bolasini ovoz bo'lganda 22 dirdim. Bolasi 10-chi 20 million kam bor. Kami ko'pmi? Kami ko'p. Hammasi kam, ha? Hammasi kam. Bitta ayting yana hammasi. Yo'q, yaxshi aytdingiz, Jasurbek. Bitta ayting. Yo'q, bitta zo'r. Bitta narx ayting. Qani, smolli chiroyli zo'r, sifatli. Ana tushib beraymi bundan? Ha, qani? Dirs-dirs bo'lsin, aka. Bo'pti Jasurbek, bundan ham 500 ming tushaylik. Ko'p tusharmayman ammo. O'zi yaxshi. 19.5mi? Ha, qimmat aytmayapman, moldi ham qarang. Xolibay. 18.5 savdosini qilsin. Yo'q, yo'q, Jasurbek 19. Boribar aka. Jicha tushib beraman. 18.5 savdosini qilsin. Mashinangizga so'radim. Kelishamiz. Ziyon qilmasin Jasurbek. Bitta moldan foyda qilmasin, qilmabsiz, ha? Qani. Bo'pti. Ketdi. 18.5 savdosini qilib olasizlar, akalar. Sigir zo'r ekan, ammo o'zimga ham yoqdi. Hali butun mashina kelajagi oldinda bo'lardi. 10 yil, 15 yil olgan inson borib, qozog'ida qaratadigan sigirlar bo'ladi. Go'zallari chiqishi boshladi aka. Voy, buni qarang, bolasini ham ajoyib bilan. Yugurishlari bilan. Hurmatli obunachilar, qora shahzodalardan ko'rsatish boshladik. Orqa oldi bir xil, 4 sondan so'raganga. Ha, yelkador, bo'yindi. Bitta, bitta, baqa tortinchi aka. Ona turishni qarang sigir. Bolasini oldiga yetaning, bolasiga mehribon ekan. Bola ola to'nli. Nima bola? Ola g'unajin. G'unajincha. Qani, qani, ana bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Vo, ana yugur. Sog'lom bo'ldi. Sog'lom. Chiroyli bo'ldi. Azbekka bitta to'rtinchi qani. Bu nechinchi tug'ishiga? 2-chi tug'ishiga. Bola g'unajincha. Qancha sutga beramiz? Jasurbek 15 litrga javob sinab olishaversin. 15 taga uyaltirib qo'ymaydi, xudo xolos. 7 litr sut beryapti. Aha. Zo'r, 15 taga chiroy. Hammasi mollardi. Bola necha kunlik bo'ldi? Bolasi 1 haftalik bo'ldi. Ish keti qon og'ri boshqa yo'q, ha? Chiroyli mana. Orqalari ham ko'rinibdi. Qon og'ri bo'lsa bunaqa o'ynamaydi ham-da. Avvalo, bo'lsa yo'q bizda. Ha, yugur, yugur, ha. Zo'r, 15 ta sutga. Ikkinchi bolasiga. Ha, yaxshi chiroyli sigir ekan bu ham. Oson aka, hech bo'lmaymiz. Molingiz yoqdi. Jasurbek, gazi ham uzun. 24 million kam bor. 24 kam. Mana endi ishib ishib ketaveradi mollarni, jasadiga qarab, sifatiga qarab. Kelishtirasizmi? Ha, bitta kelishtiring. Yana kelishtiring. Ha, ayting, ayting, qani sizdan. Bo'pti Jasurbek, 23 million kam bor. Vodiy bo'ylab dastavkasini qilib beramiz. Aka, qarang, uzun narxlar bomba, yaxshi. Arzon aytyapti. So'rayman. Oldi ham qarang, 4 son, 4 burchak narsa. Molingiz zo'r aka. So'rayman aka. 22 million savdosini qilib olsin. Ha. Jasurbek. Yo'q, unaqaga hisob 22.5 bo'lib savdosini qilib olsin. 22.5 kami bor. Kami bor. E, kami ko'p, kelishamiz. Bo'ldi. 22.5 million kami bor. 15 litr sutga javob, garantiya. Zo'r. Xijolat. Akalar telefon qilarasizlar, pullaringiz yetgancha, aqlingiz yetganda telefon qilib savdolashib olaveringlar. Ha, bozorlarda. Yaxshi tushunadigan har kuni bozordasiz. Yaxshi moldi o'zi chiqmayapti bozorga. Yaxshi tushunadigan mol sohasi tushunadigan insonimizga kelib ustida ko'raversin. Ustida kelib ko'rib, bemalol sog'ib sutini ham sinab olaversin mashinada. Bo'ldi. Javob hammasiga. So'r. Olib ko'rardik. Yaxshi sigir ekan bu. Hurmatli obunachilar, go'zallardan chiqishdi. Davom etadi. Mana, tutamlarni qarang. Ana bo'lsa, yurishlarini qaranglar. Chiroyli mollar ekan. Gap yo'q. Ko'z tegmasin, mashalloh. Nechinchi bolasiga? Kuyunalish mol Jasurbek, ikkinchi bolasiga. Ikkinchi bolasiga. Mana, korobkalari ham zo'r ekan. Haqiqiy 4 son mol. Kallalari, shoxlari chiroyli sizdan so'raganga. Mana, u yurishni qaranglar, obunachilar. Zo'r. Turishini qaranglar. Oldi to'shi o'zi aytadi-da, mana sigir oldi to'shi mana. Baquvatidan.
Bolani qani bitta bolani ko'rsatinglar-chi. Juda ham chiroyli beribdi bolani bu ham. Bolasi gibrid. Gibrid. Go'zal beribdi mana qani. 1 haftalik bo'ldi. Vaqsalik. Nima edi 10-chi bu qacha? 10-chi bu qacha? Bola 10-chi. Qancha sutga beramiz? Jasurbek 18 litr sutga beramiz. 18 sutga zo'r. 18 daga jo'q. Zo'r 18 sutga zo'r. Yaxshi. Bola 10-chi. Nechinchi bolasiga deyildi? 2-chi bolasi. 2-chi bolasiga. Ajoyib. Yaxshi mol ekan. Kuraklari 4 ta 6 ta buniki. Kuragini ochib ko'rsatdi. Hali. Ha? Ana ko'rsatmadik. Mayli, mayli. Hali so'raganing rasm tarzda tashlab beraverasan. 6 kurak. 6 kurak. 8-si yo'q hali. 8-si yo'q, zo'r. 2-chi bolasi. 6 kurak, 8-inchisi yo'q. 18 ta sutga bola qo'nadincha. Bo'ylari 1.35 atrofida, akalar. Plus. Ay, vaqtlar yaxshi. Vabshe vosh. Xijolat. Zo'r. O'n chap demaydi. Zo'r. Sigirlar yaxshi, bugungi sigirlar hammasi zo'r. Hammasi sinovda, jazo. Hammasi sinovda. Aksiya sinovda mollar. Bo'ldi, bo'ldi. Azbek aka, zo'r. Doston aka qani, bitta narx. Avvalo sigir sizniki bir dehqon olsa maza qilsin. Ikkita sigir olmasin, bitta olsin. Ikkita sigir sutini ichib olsin. Sog'ib olsin. Qani? Sizdan. 30 ham deyapti, 32 ham deyapti, bizda arzon. 26 million kam bor. Kami ko'pmi? Kami ko'p. Telefon qilsang kelishamiz. Kelishiring aka bo'lmasa. Videoda kelishiring. Sementalga gibrid bo'yamiz. Ana zo'r. Yerga yaqin suti ko'plardan so'raganlar ekan, chiroyli mol ekan. Ko'rsakmas. Ha, bitta ayting. Aytdim 26 million. Yo'q, yana ayting. Ya, tushiring, tushiring. Tushiring. Yana tushiraman. Ha, ko'p tushirasiz. Qani? So'raysiz, Jasurbek. So'rayman. Mayk pas so'rash mumkin aka. Pas so'rash mumkin. Telefon qilsa, qoplasa sotaveramiz. 26 kam bo'lsa aka, qarang. Beraveramiz, Jasurbek. 23.5 million. Savdosini qilsanmi deysiz? Yo'q, unda bo'lmaydi, Jasurbek. Nimaga? Ko'p qo'ymayapsiz o'zi. Siz yaxshi aytyapsiz. Mana endi sal bo'y bozorlarda ham ko'rib, nima qilib olishaversa. Endi baribir biz aytgan bilan ma'dam olib kelsa, olib kelishini aqqa deyapti-yu. Savdo qilib hamma mol oluvchi savdo qilib olyapti. So'raydi baribir. So'raydi, kelishamiz. Ha, bitta aytingchi videoda. Qani? Mana aytdim. Qani bitta. Qo'li bering mashinasiga qani. Sizdan. Jasurbek 24.5 kam bor bo'pti. Kami ko'p. Kami ko'p. Telefon qilsin. Shu aytaman. Telefon qilsang kelishamiz. Yana. Yaxshi. Ketdi akajon. Zo'r odamga arzon qilib beraveramiz. Muomalasi yaxshi, 1 million 2 million tushib beraverasa. Hozirni ham 20-21 ga bermaydi mashina oldi. Shu sifatda. Zo'r. Ana. Jonivorlar. Bugungi sigirlar siz. Gullari, zo'rlar. Gullari. Hurmatli obunachilar. Zo'ridan boqaman deganga shved sigiri o'z mana. Karpat uzunidan so'raganga mana. Uzunidan, shvedni zo'ridan. Bola nimaga? Bolasi buqa. Bola buqacha. Mana. Bo'ldi, qataring, qataring. Azbek aka, mana. Bakda qarang, bakda. Bakda sut yo'q ana shu. To'ni ham chiroyli ekan. Yaxshi mol. Tusamlari bilan. Tarovkalari bilan. Ana, ana bolasiga mehribon ekan. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Qaytaring, qaytaring. Zo'r. Bo'ldi, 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 bo'ldi. Ana, turishini qara. Zo'r, Jasurbek, mana bir haftalik buqacha buni qarang. Bir haftalik buqacha. Katta beribdi bolani. Hozir bayladik. Qancha suti bor? Jasurbek, buni 18 taga sinashga beraveramiz. 18 litrga sinashga. Tutagi to'r joyda sog'ilishga udobni mana. Zo'r. Moli zo'r ekan. Bo'ylari 1.35 plus bu ham. 1.40 atrofida. Ikkinchi bolasiga. Mol yosh mol. Ikkinchi bolasiga. Ana. Ha, Jasurbek 6 ta hali 8 endi yoryapti ekan. 7 ni yoribdi, 8 ni yo'q. 7 ni yoryapti? Ana. Zo'r, zo'r. Aka bugun zo'r. Chiroyli mollar, ha? Go'zal mol. Ham yosh, ham yuvosh, Jasurbek. Bir otasi tepmaydi. Yo'q, yosh, yuvosh, qalbi quyosh mollar mana. Bolasi haqdan bo'lsa, zo'raveradi mol. Zo'r, zo'r. Ey, mollar. Yaxshi. Yaxshi inson olmaga nasib qilsin. Nech pul deymiz Doston aka qani? Jasurbek. Buni 27 million qam. So'raymi yo so'ramaydigan ham bitta tushirasizmi? Biz demoqchi edim. Ha. So'ramang deb 27 ta aytdim. Bitta tushiring, yon aka. Telefon qilsang kelishamiz.
Ben sorayım ana bu mesela. Bunu 135 dilerizu, bu 140'dan balan yazıyor. 135 ve 140'dan değil mi? Moldu arkasını koruyun da bu. Yok. 140. Yine bir... Bu bıçak mı? Malubi yok şeydi bunu kare. Bak ya lan ikiye bulun ya. Karokkanı kare, karokkalı mı? Uzun ne gen uzun bu. Şimdi videodan kurniyat alıp şuna da. Mola farkı yetenken oradan bir tane ajratıp oladı. Bir de zor kılıp keleşin iyiydi o son hake. 27 bas. Zor zor. Hani bir de keleşin iyi. Mol sizi kebap olu hake. 30 milyon isimsen mesela. Yok kanka satı uğrası. Hani bozordan çıkmak yok oladı. Bozorun arkı bulan. Sen soruşturup satı uğramız hake. Hani bitti. Evet ya bunu 28 mi olsaydı mı 27 milyon ettim. Burada 500 bin tüşü ver ama kolaz bundan. 26 milyon savdasına kıvasın. Savdasına kıvasın. Cesur Bey. 26 yarım milyon savdasına kıvasın. Yaşı. Onlar bu köyde çalıştırıyorsun Cesur Bey. Maşım oğlumu. Hamasını ya. 30 milyon 32 milyon etişi yaptı. 26 yarım milyon kan bu. 26 yarım milyon kan bu. Kan bu. Kan bu kub. Telefon kılıyor abi. Telefon kılıyorsan. Zor kılıp keleştire bir orası. Cesur Bey bunu öz cüpü yan bu arana. Şerge yan bu arana. Bolu. Op kırdık ya. Uf bunu çıkışına karayla. Hurmalı o buna şöyle. Vay dut bu sütük. Tok ama digen sigara yıkanı buna. Bana mı olacağız? Bolayım uzun. İyi. Bu aka kattan keliyat bu mollar. Bunu kanı turuşuna karayla. Vay dut iyi digen sigara yıkanı bu bana. Şivet. Şivet. Tozası bana. Tozası bana. Bu ne ingiçke? Bor deyse. Kallazı kiçkin asan. Anette numar dizalı bak dediyse. Ana bakı. Ana bakı. Vay dut ana. Havas ki yani niyet ki yani şuna like de bas öyle sılarla kanı dolar izlem şuna kadar sigilerden untu untu bu sana ki opa diyemiz bana bunu karı yana ana ana karı turuşuna karı suyuka ya turuşuna karı canı var güzelladan bu ileri bırak kar pilus akıllar karup kali bana yel kat yel kası bu orkasım di sorsur gene bana orka dor bana turuşu bana bana sen molkul edgen Cesur Bey zor ona gün acın ne için turuşu ge üçüncü turuşu ge Kaça sütge veriyoruz hake? Cesur Bey 22 litre, 23 litre süt veriyor. Hı hı. 20 litre sınav oluşuyorsun. 20 litre sınav aşkı. 20 litre ha. Zor. Evet, cevap. Cevap. 20 litre. Sınav kursu atın Cesur Bey. Birlikte mollardaki kol diyor. Bulu bulu, 8 kura. Bu tu. Ha, lapat gidi. Lapat gidi şahalı. Ha. Valla. Zor zor. Yürüyorum kardeş yürüyorum ha. Malum var mı sen var dedi gamba. Ha? Malden. Ay topçal mıydı bu? Bolasya mı paysa falan? Bolan ya kardeş 15 günü buldu Cesur Bey. Ha bolanı zor verdi o buru. Buru öyle de böyle de kurgan. Ha 16 günü. Ne iş buldu yemez malı cüden zor akın. Allah halas yakışın sana yansıp sen. Hani? Cesur Bey 31 milyon kan bu. Kelişirin cana ki. 31 milyon var işte. Zor kılıp. Zor kılıp gelişirin. Bir tane şey mi? Hani? Yorin. Satış hamasını satkanı maksat Cesur Bey. YouTube'da parlatın ki. Bu bana 35-36 bas bana bir tane. Hani? 30'an bas. Hı hı. 29 yarım milyon kamı var. He 29 kamı var. Savdoda kısa. 29'a bu var var. 29 yarım milyon vadi boylar da safkasını kıberamız. Boş uzak aracı öyle olursa geliştirip veremem. Aga karın. Sal yol kira pul kira. 29 milyon te pasyan pasyan sodası ki karab uz olursun. Cesur Bey uzu mucalım 30 milyon idi. Doğrusu sizge. Bana 500 bin kama ettim obunlaşıları alıp mazaksın. Buna kam onlar topuş mol diyem karın. Bitti. Bu, sizden soradım aga 29 sodası. 29 yarım milyon. He. Vadi böyle. Utu veremez çapça yana. Kelişemez. Kelişemez mi? Telefon kılırsın kelişemez. Bora bora aka. Ama 29 gam yaxshi manimcha. Yaxshi. Ammo aka qarangda kimdir dehqonchilik qilib sotadi, pul topsa o'zi oson bo'lsa to'g'risi. Hali biz aytaman 30 million hali og'ziga oson deb aytish mumkin-da, lekin o'shanga yarasha sigir. 40 million sigir ham bora oladigan bo'lsa topib beraveramiz. Hurmatli akalar ko'rayotganlarda. Hamma sigirning o'zini narxi bor. Mana turuvini ham bilaverasizlar. Qirg'izistondan ham mashin oldi olib o'tkazamiz desa 30 millionga olib o'tkazishalmaydi. Ha. Oladan ishdan misol 27-28 ga oladi. Ali rasxodi bilan 30 million o'tib ketadi shu bola. Ha. Bolasini qarang. Zo'r. 29 yarim million. Savdosi bor, kami bor, telefon qilaverasiz. Telefon qilaverasizlar.
udar mol. Gap yo'q. Baraka toping. Mol kim olsa yanchiydigan mol. Navbatdagi sigirlarimizdan. Oxirgi molimiz mana. Aha. Bilmayman 9 ta bo'ldi, 10 ta bo'ldi. Qani? Birinchi tug'ishi. Xo'p. Tishi 4 kun. Aha. 15 litr suti bor. Birinchi tug'ishga shu holatda. Birinchi tug'ishiga. Buni qaranglar. Buni shunga qaranglar. Bola bu qacha? Bo'ldi, qaytaraverdik. Qaytaraverdik. Kuragi nechta aka buni? 4 ta kurak. Savayskiy shvedlardan ekan bu ham? Ha, nafar. Qo'rg'on tepa bozorlarda bu chiqsa aka, ana. Shvedlar makona chiqsa. Zo'r. Ajoyib. Uncha molda tayyorlab olib chiqsam oson emas, Jasurbek. Bo'ylari shu holatda, hurmatli obunachilar. Biroq 45 150 bemalol chiqaradi. Ha, 60 ham deng. 50 dan balami? 55 balan 55 mana bolasi bilan. Yemayapti. Qancha sutga beramiz? 15 litr suti bor, Jasurbek. 15 ta sutga. Ha. Bolasi bu qancha? Necha kunlik bo'ldi bola? Bolasi 25 kunlik bo'lib qoldi. 25 kunlik bo'lib qoldi. 15 ta sutga zo'r. Oq tumshuq, sariq quloq, savayskiy shved boqaman degan akalarim. Qani sizlar mana sizlarga. Bo'li bo'li to'xtatdim. Kuragini ko'rsatamiz-da. Qani bitta ko'rsataylik-chi. Bu baxvol. 4 kurak. 4 kurak bo'li bo'li bo'li. 4 ta, 4 ta, 4 ta zo'r. 4 kurak. Hay suyagi buzuq ekan, zo'r ekan mol bor, o'zi o'zi aytib turibdi holatda videoda o'zi. Katta mol bu, lekin kichik ko'rinishi mumkin balkim. Lekin katta mol oldiga kelganda yana bu 4 ta o'sadi yana. 2-chi, 3-chiga sutlari qo'shib yana ajoyib bo'ladi. Doston aka nechi pullaymiz? Azbek aka bo'yini o'zi ko'rinmayapti. Nechi pullaymiz Doston aka? Yaxshi moli zo'r. Jasurbek 27 kam bor. 27 kam bor? Ha. 27 million kam bor. Ko'pmi aka? Oxirgizga. Biri boshiga, biri oxirgizga bitta. Bitta yoring. Bitta yoring, bitta portlating. O'sha o'zingizga gapingiz bor-ku. Dirs-dirs bo'lsin oxirgisi. Qani? So'ramaydigan qilib. So'ramaydigan qilib. O'zi yaxshi aytdi-ku, yana tushaymiz. Ha. 25 yarim kam bor Jasurbek. Ana endi bo'lmadi. Endi bo'lma bo'ldimi? Laqtagini yo'qotaylik. 26 demoqchi edim, laqtaq qilib aytdim. 25 yarim kam bor. 25 yarim kam bor. Ularga ham savdolashga qo'ydingizmi? Ha, savdolashgan qo'ydim. Yo'q, yo'q. Mehnat qilib olsa yaxshi bo'ladi. Past so'ragan oladi deydi. Agarlar savdo qilaverasizlar, 25 yarim kami bor. Birinchi tug'ishga 15 yoshga bola bu qacha? Savayskiy shved, bo'yi 1.55 baland. Mana o'zingiz olaveringlar endi. Nima deymiz? Kattasi kerak, joy ko'p talashgan. O'zi talashadigan joy qolmadi. 30 million so'm bo'lardi. Tushunadigan odam olaveradi, fermerlar ham tushaveradi bu. Tushaveradi. Yaxshi. Mana ol tarafdan ko'ringlar, zo'r ekan. Hurmatli obunachilar, bir qator sigirlarni yuvoshligini ko'rsatamiz ana. Bolalarni yedirgan holatda. Shon tog'a, siz hali olani ham yediravering. Har kuni. Tez bo'ladi. Yo'q, keldik Jasurbek, ko'rdingizmi? Nomiga hammasini sovib ko'rsatamiz. Aha. Sutlarni o'zlar kelib o'lchab olaveradi. Javob sutlarga biz hali yog' suv javob ko'p aytmadik. Ha. Hali qo'shib o'zimiz soqqan sutlarda aytdik. Garantiya. Ha, bunisi. Bu ham yedirilyapti. Ikkala shved birdaniga yedirilyapti hozir akalar. Ha. To'ralajishdan shu chiqishini yuvoshligini ko'rsatamiz aka. Ko'rsatamiz. Hammolar yeb ichib turaveradi yuvoshligi behijolar. Hurmatli akalar, tushlari bilan mana. Buni qarang. Bu ali katta shvedimiz. Ha. Sakayna gidiyorsun. İkitasdan chiqishi. Nari ikkitasi ham bizga sovg'a berdi. Mazza bor Jasurbek. Shunaqa yumshoq ketib tutamlar buni qara. Qaymoqni qara. Azbek aka ham boshladi sovishi. Voy, buni tushi zo'r ekan aka buniki. Ha, zo'r. İkkitasidan tushishi. Paqir qimlatadigandi. Faqir tesha. Narigisi.
Ko'pigini qaranglar mana. Ko'pigini qarang. Shved. Shved sigirlar shu qaymoqli jihatdan zo'r. Ha, vaqti qaymoqi ham ko'p. Bey xudolar. Oldiga baylab qo'yaring. Ha, ko'rsatamizmi aka? Ha, tushlari zo'r ha. Ha. 30 sekund sog'dim hozir. Ko'pigina qaranglar-da. Zo'r. Ikkinchi shved. Akalar o'zlar ajratib olaverasizlar. Biz birman bir to'g'ri kelganini sog'yasiz, men ola. Bu ham videoda chiqqan mana. Bolasi Mickey Mouse gibrid edi. Mana. Bunisi ham idiryapti, aka. Bu 15 ta sutkaydi-da. 15 taga javob jasi. Bu 18 taga. 18 taga edi. Bu qora shahzoda 15 ta sutkaydi. Yoshligini ko'rsatamiz akalar. Qana. Juda yog'li mollar bor-ku. Yumshoqlarni qara. Sigilan orasi yaqin bo'lib qoldi-da. Orasi yaqin bo'lib qoldi sigilan. Ey mol ko'p, buni qarang. Narikdan ana, yettasini ham sog'ib beray Jasurbek. Yaxshi dimlanib ketdi mol. Bozordan olishga ikkilanayotganlar kelaveradi Jasurbek. Hali tepadagi mollardan olib kuyganlar ha. Hali tepadagi mol olib kuyganlar kelaveradi. Nimada qatdi deb yurmaydi. Ko'proq sog'dingiz ha? Hali tutalar ham zo'r ekan buniki. Azaga o'ptan oshib qopti. O'zi mollarni tutamlari yumshoqda jasurbek. Bu bolasi pitirchilayapti. O'zi tepadigan molda ko'zlari ham bejoy turadi, o'zi bilinadi. Bilinadi videoda. Bilinadi videoda. Narikdasi ham sog'ilishi aka. Zo'r. Xudo xolasa urmaldan bo'lmasa ishonali sigirlar. Bu insonlarda hali alla sotishmas, vodiyning deyarli hamma bozorlarga boradi akalarim. Bozorda yuradigan inson bir bir marta, ikki marta chiqib yo'qoladigan insonlar ba'zida. Hali bugun sotib qutuldim, ertaga bozorga chiqmaydigan odam ba'z. Sinaqda sinalgan. Agar bozorlardan ko'rishib qolsangiz, kelavering. Uyda xonadonda doim kamida 4-ta 5-ta sigir bo'ladi, sotiladigan. Kamida. Zakat va buyurtmalar asosida ham mollar qilib beriladi, Doston aka. Bo'lmadi aka. Bo'ldi, to'xtatib qo'ydik-ku mana. Ha, bo'ldi. Ata mama, dinaymon. Va, navbatda shved. Aziz aytib chiqardi. Vazetimiz juda g'oyim. Yana mulyman chetdi. Bek jonlar. Mana. O bir jasur. Aha. O ikki. O uch. Ha. O jinni ko'rdingmi? O to'rt. Zo'r. Ishlar. Hurmatli obunachilar, bu birinchi chiqqan sigirimiz mana. Videoda birinchi chiqqan sigirimiz. To'ni chiroyli olasizlar so'raganlarga mana. Idirilyapti. Buni bolasi novoy. Buni novosi. Buniki nima edi? Buniki o'g'onajimi? Buniki o'g'onajim. Mana bu ikkinchi. 1 2 3 4 4 tadan o'g'onajim, 5 tadan novosi. Men 5 tadan o'g'onajim, 4 tadan novosi ashlaqam onlar. Zo'r. O'yishgan edi bu. Sano bilan bir yo'la ko'rsataveramiz. Bo'ldi. Qanday Doston aka savishi boshladi. Bu birinchi ko'rishda yelimni qaranglar. Baxmalga o'xshaydi, mana qarang. Mana.
Onda musiqa yopib qo'ydi. Nari ikkitasini soqadi. Soqqan sari soqqin keladi bular. Mana qara. Oxiri. Bu ona shuni qara. Oldi. Bu jurman. Bu yopishib qoldi bunga, shu yerda hozir salqinladim. Mashina soqib turadi. Shuni qarang, soqiga. Qo'rqmasdan yon qo'shniga tavsiya qiladigan narsalar. Shunaqa mazza, biladimi? Mana qarang. Ha, bu menimcha 4-chi chiqqan, bu 3-chi chiqqan sigirimiz. Hop. Zora napor. Napor zo'r. Napor. Qo'l tegizib tushyapti. Zo'r. Zo'r. Ha. Nima sen deryapti? Voy. Hozir. Tarovishdan chiqishi bilan. Mana ikkitasi. Mana ikkitasi. Zo'r. Sigirlar yaqin bo'lib qoldi, orasi aka. Mol ko'p bo'lsa, garallar ichidan mol bor. Mashinga, ey javob mollarga jasur bo'y. Ush. Bu narga uryapti-da bolasini. Bolasi buqa panda bolali. Panda bolali. Yelin shovani qarang, buni qarang. Buna bolali. Oh, ne o'tirishi o'radi, bek xijolat dasir, mehmonlar. Hozirmi qolganini ayollar so'rashadi. Hurmatli obunacha bir qadar yuvoshligini ko'rsatdik xolos bu yerda. Nasigalarimiz yaxshi, xudo xolosa. Ishonarli. Desek, javob vaqt cho'zilib ketadi. Ancha so'zlarni sana. Ko'pchilik bosini. Zo'r, zo'r. Telefon qilinglar, kelishildiragan holatda arzon qilib beraveradi bu sigirlarni. Atlingan laqlari bola umuman muhim emas. Yana aytaman. Yo'lda qilib kelishtirib beriladi. Bu qacha ham sotiladimi? Sotilmaydi shu hozir. Nech pul bu qacha? 8.5 million. 8 millionga berar ekansiz-da. Bo'lishi 8.5 mi? Necha oylik bu? Zo'r. Tamomdi, hozir ashini qo'shib beraman. Nechtan olsa? 3tan olsa. 3ta mol olinganga podargadagi buqacha ekan. Hurmatli obunacha, 3ta sigir olganga podargadagi buqacha. Hozir oldiga yozaman bo'lsa. Yozib qo'yaman podargaga nima bo'lsa. Hammasini olsa beraveraman. Hammasini olsa? Hammasini olsa bitta odam, ashinisi bonus. Ana. Gap-gap azal-azal toifa ketdi. Hammasini olganga ashinisi novozcha bonus. Ana bo'lsa. Qo'shib beraman ashinisini. Haykalab bo'lganda 8.5 million novozcha. Hisoblaringizni olaveringlar, telefon qilaveringlar. Ag'da bular sotishni davom ettiradi endi bu tarafini. Oxirgilardan tortib biz ana videoni shu joyda to'xtatamiz akalar. Ma'qul kelsa manzurga de like deb bosaveringlar, sizga zo'rdan da videolar chiqaveradi akalar. Bu sizdan pul megabayt olmaydi. Shunchaki mana shu videoni ko'p insonlar ko'rishi uchun xolos. Sog'lik, omonlikda ko'rishguncha xayr.